Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan yana men Aslbek o'z kanal admini Aslbek bo'laman. Azizlar, ko'pchilikni talablariga binoan uy sharoitida mollarimizni qanday qilib boqish kerak va ularga nimaga e'tibor berish kerak, shular haqida sizlarga ma'lumot berib o'tib turaman. Ko'rib turibsizlar, mollarimiz uy sharoitida simental va gollandskiy mollarimizni qanday qilib boqish kerak. Mana uy sharoitida ham boqsa ham bo'larkan. Ko'pchilik aytadi, bu mollarimiz juda ham ko'p edi, shuning uchun uy sharoitida boqish juda ham qiyin deyishadi. Shularga mana yechim va mana isbot azizlar. Xudo xolasa videoda oxirigacha ko'rsalaring, mana shu mollarimiz haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar va bular qanchadan sut beradi, shular haqida qisqa bo'lsa ham ma'lumot berishga harakat qilaman. Albatta, videodan uzoqlashmanglar. Xudo xolasa biz videomizni boshladik. Aka, endi bu mollarimiz hozir olganingizga qancha bo'ldi? Bu mollar olganimizga hozir 10-15 kun bo'ldi. 10-15 kun bo'ldi. Yemish qanaqa bo'lyapti endi bu mollarimizni? Shu selyoz, qipiq, keyin atala beryapti barda. Aha, barda atala qilib berilyapti. Barda. Hozir o'sha qipiqni ham berilyapti bu mollarimizga. Qipiq ham yeyapti. Hozir o'zimizni jaydari, mesli mollarga nisbatan bularni yeyishi qanaqa bo'lyapti, aka? Yeyishi o'zimizgilar bir xil ekan, unaqa farqini men bilmayman. Farqi yo'q. Hozir bular suti bormi bularda, aka? Bular bo'g'oz bular. Ha, bular bo'g'ozmi? Qachon tug'a beradi bular endi? Bir oy, bir yarim oyda tug'adi o'g'li. Bunisi bir oyda, shu bunisi 7,5 oyda chiqdi. Ha, 7,5 oylik bunisi, narigisi bir oyda tug'adi. Hozir nariyoqda yana bittasi bor, nari otxonamiz ichida, u ham 7,5 oyda chiqdi, u ham bo'g'oz chiqdi. Toza simentallardan ha bular? Toza simental mollarimiz mana azizlar. Hozirda agar sir bo'lmasa, o'sha 15 kun oldin nechi pulni olgandingiz shu mollarni? 15 kun oldin, xo'p, bu ikkovini 21 millionga berishdi. 21 millionga. 21 millionga berishdi. Nariyada otxonamizdagi uni ichki oyog'ida ishi bor ekan, yo'lda kelyapti, qiynalib kelgan ekan. Aha. Uni 7 millionga berishdi. Ha, 7. Ha, bu 21 million ikkalasi bo'lgan. 10 million 500 ming. 28 millionga 3 tasini olgan. Ha, 28 millionga 3 ta bo'lgan. Sal arvoqroq ekan, lekin bularni ichicha yemlash kerak ekan-da endi. O'zgarishi zo'r bo'lyapti. Kelganda bulardan ham, bundan ham xarob edi. Ha, o'zgarishlari yaxshi. Zo'r o'zgaryapti. Xudo xolasa xursandmiz. Ha, ilohim barakat. Keyin bularda aka, misol uchun adam kelingandan keyin bizni sharoitga moslashish uchun bir qator vaksina emlamalari qilinadi, to'g'rimi aka? Ha, vaksinasini siz o'zingiz ham qildirdingizmi? Ha, endi Jamshidbek degan doktorimiz bor, ko'p ham nomini anaqa qilaverman. Jamshidbekga o'zi kelib qildi. Emlamalarni qilib turiladi. Bu necha oyda bir qilish kerak ekan bularga, aka? Qo'ylarda 6 oyda bir marta qilinadi. Bularda menimcha 3 oyda bo'lsa kerak-da, shu 3 oyda. Har 3 oyda, har 3 oyda emlamalarni qilib turish kerak ekansizlar. Albatta, molxonamiz ham juda ham qulay, mana ko'rib turibsizlar, uzunligi bor 30 metr, 40 metr bor atrofida. Bu yerda hozir 5 ta sigirimiz va bo'g'oz mollarimiz turibdi. Mana bu yerda mana sigirlarimizni gollandskiy sigirlar mana juda ham dahshat. Bu bo'g'ozmi deyman, aka? Bu bo'g'oz, ha. Yaqin shekli bo'g'ozligi. Xudo xolasa yaqin, ha. Bu buni anchadan beri boqasizmi bu mollarimizni? Ha, buni o'sha bolaligida olgandim buni. Aha. Hozir yaqinda sotdik. Aha. Yaxshi efekt berdi, xursandmiz. Bu bolamizdan xursand bo'lyapmiz endi. Ha, hozir qancha sut berdi buni bolasi bilan olganingizda qanchacha sut beryapti? Kelganda boshida bir 10 litr, 12 litr beryapti u. Aha. Sal ochilgandan keyin 20 taga chiqdi buni suti. 20 litrga olib chiqdi. 20 litrga olib chiqdi. Bolasini 1,5 yashar bo'ldi, 2450 ga sotdik bolasini. Ha, 2000 yashar bolasini. 2450 dollarga 2450 dollar novoscha deganda 2450 dollarga sotilibdi. Demak, hozirda o'sha 2000imiz bir 30 millionni yonverida pul bo'lar ekanda, 30 million atrofidagi uje pul bo'lay. Mana shu molimiz. Demak, bu molimiz sizga bepulga qoptida pashti. Ha, 1100 dollarga olayotgan. Ha, olinganda 1100 dollar olingan. Mana bunisi sutli shekli, buni bolasi. Bir hafta bo'ldi. Bir hafta bo'ldi. Bolasi novoschami? Ha, ko'pchilik kelgan odam buni bolasimi deb so'raydi-da, buni bolasi. Bu juda ham ajoyib bola beribdi. Simental urug' qo'yganmiz. Simental urug' qo'ygan. Gallan molimizga o'sha mana simental urug' urilgan ekan, hozirda novoscha mana tug'ilibdi. Bunimiz hozir sutini sog'layaptimi, aka? Sog'layapti. Qancha sut beryapti hozir? 20 ta yopib chiqyapti. 20. 3 mahal sog'ishyapti, 3 paqir beryapti. Ha, 3 mahalda 3 paqir beryapti. Uje 20 litr sut beryapti ekan bu mollarimiz. Mana bir haftalik bo'zayimiz juda ham erkin, uje hozir qo'yvorliq yuribdi ekan. Endi buni aka, qo'yvorishdan maqsad nima endi? Hozir emib qo'ymaydimi sutini? Bizga o'sha emsinda, emsa yaxshi bo'ladi, iligi to'lib. Asosiy bola yaxshi rivojlanadi. Bolasini ham 3 oygacha baylamadi. 3 oyligida. 3 oygacha umuman baylamaganman. 3 oydan keyin baylaganmiz.
Bu yan şu dağılası yani 3 ay gece baylanmıyor. 3 ay gece baylanmıyor. Yakışık otta bulardı. Ha, erken otta bulardı da. Yani asası süt mesul, lakin balasını katta kılış için. Bizde yani, nasıl? Ha, nasıl köpeytiriş için. Bana bu yerde bir yan sigir şekli ya ki. Bu, ha, maşı aşağı numaralarda simentallar şerigi bu. Simentallarımızı şerigi iken bu. Yolda kelimesi balası olup o yeren yan bunu. Aha. Tahmin gelip bunu yapıp olur onu. Bunu yaşlıca katlarak şekli. Tabii 2'de 3'de tukkan bu. 2'de 3'de tukkan. Kaç süt veri yaptı mı ağzı bu? Süt veri yaptı. Kaç süt veri yaptı bu? 15 litre veriyor. 15 litre. Balası ölüp koyan yolda kelekken de. Balası bugün eken izler bunu. Balası ölüp koyan eken. Eken hazır bana 15 litre süt veri yaptı. Hala navazka koyulgen yok abi. Yok endi. Dokulası aşınca sal endi sal. Cırlazın yolda da. Hı-hı. Urunup koyan eken ne etçe? Mallarımız yani körüp durursa azlar adi üşer ayeti de malda koydu. Kendi bazı bünge salpalı indi atala verip dururlarken şu sebepten hazır sizler yemlerini yani batafsıl çüntürü etkettim ama hazır da ki bana şu mallarımızı külli rejimi neçbiriye doğru geliyor da hazır maşı 5 ev malımızı. Ho, 5 ev malımızı bir külli külli rejimi haydi tersi 3 kilo alanımızı. 10.000'den yayın alıyordu. 10.000 sonuna. Kıtığımız orkali 10.000'den yayın alıyordu. O şey en arzan yem üsülü böyle, boyunca bana şu mallarımız günlük 10.000 sonuna yem yap. Demek bana şu sigirimiz azı 15 litre süt verse, demek hamasını o bakı yaptık yani değil mi? Bana şu bitti malımız, bana şu 5 tane malı bakı yaptık yani. 10.000 sonuna her bitti malımız günlük rejimi 10.000 sonuna doğru geliyordu. Sigir asız, cüdeyem daramatı yakışı bularken. Çünkü yalnızdan bu sarılmasa kendisi ozı bakı kurarken değil mi? Sütünü satılsa hem hazır yani sütler hem 3000 4000 satılıyordu değil mi? 5000 napkeç satılıyordu. Sizlerden 5000 napkeç. 5000 isimden hazır benden sütü satılıyordu. Yani de kışlar cahilerde arzana bulardı değil mi? Mesela barkadaki cahilerde 2000 3000 denen satılıyordu sütler. Şunun için en yağlığı ve sıfatlı sütler 5000 isimden hazırda Farg'ona vilayeti Marg'ilon şehrinde satılıyordu. Sizler Xudo xolasa sizlerge bundan da zor çötki çötki malumotlar berişge hareket kılama. Yani mal mollarda doğrusu ko'p chiqarmasdan sababi molxonalar juda topish qiyin. Shuning uchun egalari bir xilgilari unaydi, unamaydi. Shuning uchun sizlarga mollarni chiqarmasdan iloji boricha qo'ylarni ham chiqaryapman. Bugun qo'ylarni video qilgani kelganimda bu akamiz mollarni ham ko'rib ishqvoz bo'lib, mana shu mollaringizni ham video qilib chiqaramiz dedi. Xudo xolasa sizlar mana bu simental mollarimizni mana uy sharoitida kunlik rejimi 10.000 so'mdan yem to'g'ri kelyapti degan. Ko'pchilik aytadi fermada yemini hisoblamaydi deyishadi-da, yemini hisoblamaydi, beraveradi, ular endi dehqonchilik qiladi, o'zi fermerlar shuning uchun unchalik bilinmaydi, lekin uy sharoitida bu mollarimizga tez bilinadi, ko'pchilik boqib bo'lmaydi uy sharoitida deysan, mana uy sharoitida ham simental mollarini boqib yaxshi daromad qilsa bo'lar. Ko'rib turganlaringizdek, hozirda sizlarga o'sha mollarimiz uchun yem tayyorlanish jarayonini ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu yerda mana bunday chuqur qilib qo'yilgan ekan, silyos ko'milgan ekan. Hozir nechiga necha aka bu? Bu 3'ü 10'ge 6 metr. 3'ü 10'ge 6 metr. Lijoyda silyos bosilgan, uju yarimi ketdi. 10 metr ekan. Ha, 3'ü 10'ge 10 metr. Lijoy, mana sizlar ko'rib turibsizlar, hozir silyos yemimizga mana bu arzon qipig'imiz uju tashaldi. Bu yarim nech kilocha bor edi buning ichida? Bu juda yengil turadi bu. Yengil o'tiradi? Qopda qopdagisi hozir 15 kiloga chiqib keladi. Ha, bir qopi 15 kilo. Mana hozir bu yemimizni tayyorlanyapti molimiz uchun. O'sha 5 ov molga mana shu hammasi yetadimi? Ortadi ham, ertaman yetadi. Ha, bu 2 mahal, 2 kunlik yem ha bu. 2 kunlik yemimiz mana. Bunga kepa ham qo'shamizmi? Ha, yarim kilo kunjara, yarim kilo kepa qo'shiladi har bittasiga. Ha, yarim kilo kunjara, yarim kilo kepa har bir mahaliga qo'shilar ekanizlar mana. Hozir silyoslarimizga jitcha bor, lekin bu silyosni ochib qo'yib, mana bunday holatga keltirib qo'ysam turaverar ekanizlar, achimas ekan. Buni asosiy bosishda aka nimaga e'tibor berish kerak bu silyosni bosayotganda? Bosishda iloji boricha shu havo kirgizmaslik kerakda. Biz havo kirgizmasda bostirganmiz o'shani hisobiga asigani. Ha. Iloji boricha yaxshi havo kirgizmaydigan qilib bosish kerak, ha? Yuqori narsada bosish kerak. Ha, og'irroq narsalar bosilsa uzoq, masalan, buni qaysi oygada saqlasa bo'ladi bu yemimiz aka? Mana shu silyos. Mana shu bizning niyatimiz bo'yicha xudo xolasa mana shu maygacha yetadi-da. Maygada saqlasa bo'ladi. Yo, misol uchun mana shu bosganingizni siz yegizmasdan saqlaydigan bo'lsangiz, necha joyda ushlab tursa bo'ladi. Keyingi pishiqqada yetadimi? Yo'q, keyingi pishiqqada bu saratonga borib qolsa hidlanib ketadi, qo'ni qo'shlar chidalmaydi. Ha, hidi xushku yorishi hidlanib ketadi, ne? May iyunga saqlasa bo'ladi. May iyungador azizlar, mana shu silyos yemimizni xuddi shunday betondan qilib maxsus joy
hovuz qilib qo'yilsa, o'sha may iyungada turaverar ekan. Ko'pchilik so'radi kommentariyada, mana shu silyosni qancha saqlasa bo'ladi, necha oygada va qaysi oygada turadi deyishdi. Mana shu savolga ham orada javob berib o'tib ketyapman. Mana shu yemimiz mana eng arzon yem. Agarda mana shu yemni qandan topaman, qanday topaman degan akalarimiz va qadrdonlarimizga akamizning nomerlarini qoldiramiz. Albatta bemalol qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlaring mumkin sizlar. Bo'lmasa molxonamizga ket. Hozirda misol uchun qanchadan beri mol boqasiz hozir aka? Biz endi eskidan mol boqamiz. Endi azaldan mol boqilyapti. Biz endi ovoz boqardik sigirni. Foydasini shu 1 yil mana shu mol sigirni olganimizdan keyin sigirni foydasini bildik. Oldin bunday bir xil novoz boqilardi. Ha, novoz boqilardi. Endi hozir 10 mingdan 10 mingdan tushyapti desam ko'pchilikda hali ishonmasligi mumkin, to'g'ri. Hozir 6 kilo ertaman 3 kilo qipiq yiyapti. Yarim kilo kunjara, yarim kilo kepayiydi. Kechqurun 3 kilo qipiq yiydi. Yarim kilo kunjara, yarim kilo kepayiydi. Siz o'shani hisoblab 10 ming so'mga to'g'rilanyapti. 10 ming so'mga. Faqirdan atala ichadi ertaman kechqurun, mana shu ataladan ichadi. Endi buni bu atalamiz nimadan tayyorlangan aka? Bu o'sha Anjon atalasida o'sha barda spirt zavodidan. Ha, barda spirt zavodidan chiqadi. Bu endi arzon narsada endi bu. Ha, bu arzon. Bu 1-200 litrlik bochkada yana 40 ming olib kelishyapti. Men shunaqa olib kelishyapti. 200 litrlik bochkasi 40 ming. Endi bu arzonlik hisobiga 200 o'sha 10 ming so'mdan azlar mana kuniga 10 ming so'm sarf qilib uje uy sharoitida mol boqsa ham bo'lar ekan. Xudo xolasa agarda mana shunday mol boqib o'zingizni biznesingizni rivojlantiraman degan akalarimizga ham bu akamiz bemalol sizlarga tavsiya beradilar. Xudo xolasa sizlarga mana shunday mollarni olayotganda va boqishda nimalarga e'tibor berish kerak, shular haqida ma'lumotlar beradilar. Yana bir narsa, bu mollarimizni olayotganda molni qo'ydim misol farqiga sal-pal bilaman-u, molni olishda nimaga e'tibor berish kerak bozorda olayotganda? Endi yoshiga, sifatiga e'tibor berib olinadi. Endi biz uchun yoshi sifati? Yoshi necha yoshgacha bo'lgan sigirlarimizni olib boqsa yaxshi foyda qiladi. Endi mana mana shu molni olayotganda, mana shu molni kuzda olganman, shu o'rtadagi molni kuzda olingan. Kuzda olingan ekan, 3 ta tuqqan deyolar. 3 ta tuqqan olganman. 3 ta tuqqanlikda olgan. Hozir 4-chi bolasi shu hozir. 4-chi bolasi. 4-chi bolasi. Bizigilar 4-sini tug'di. 4-sini tug'di. Demak, bulimiz bitta tuqqan, mana ikkinchisiga bo'g'olganmiz, baholasi. Ha, bu unga qaraganda ichi kattaroq ekan-a bu. Bu endi rasa endi o'zini ko'rsatgan mahalda endi hozir hali yaqin bo'g'ozining sifatiga o'zini ko'rsatib turibdi endi. Ha, to'lib turibdi. Ha, to'lib turganlik hisobiga unchalik nima bo'ldi? Demak, azda 4 ta 5 ta tuqqan sigirlarni olib boqsa ham yaxshi daromad olsa bo'lar ekan. Faqat mana shunday sifatli va eti sal-pal asosiy boqayotganda sigirni sal shirasi bo'lsa ham yaxshi bo'ladi. Negaki, sut berishi ham shunga bog'liqda. Asosiy yem qancha zo'r bo'lsa, shuncha sut berish nimasi kuchayadi. Bu mollarimizga ham xuddi shunday. Yemda ayamanglar azizlar, sizlarga qancha yegizsiz shuncha hayvoni sog'lom va baquvvat va semiradi, o'zingizga kelajakda yaxshi daromad keltiradi. Ana mana shu novozcha. Hozirda aka mana shu novozchalarni o'zini mashina shunday holatlari ham sotiladimi? Yo'q, bunaqa sotilmasa kerak mana. Bunaqalar sotilmaydi. Endi buni sut bilan boqish kerak, acha qiynalib qolishi mumkin. Qiynaladi, endi oyog'im ham qiynaladi. Aha. Olaman. Azizlar sizlarga qo'ldan kelgancha mana shu mol boqish biznesini aytib o'tib ketdik. Videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. O'zlaringizni qiziqtirgan savolni kommentariyada kutib qolaman va albatta videomiz yoqsa like bosib, qo'llab-quvvatlab podlista qilasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek Uz kanali admini Aslbek bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Asosiysi o'zingizda.